Keyingi savol. Bugundan maktablarda an'anaviy shaklda darslar boshlandi. Bu holat kasallikni yanada avj olishiga olib kelmaydimi? Maktablarda an'anaviy dars jarayonlarida kasallikdan himoyalanish uchun nimalarga e'tibor berish lozim? To'g'ri, bolalar koronavirus infeksiyasini tarqatuvchisi ekanligi haqida biz ko'p bora ta'kidlab o'tamiz. Qachonki bolalar yoki ularning murabbiylari yoki ota-onalari kasallik tarqatuvchisi bo'lishlari mumkin, agarda ular karantin qoidalariga rioya qilmasalar. Lekin biz bugungi kunda juda yaxshi bilamizki, maktablarda filtrlar tashkil qilingan va bolalarning salomatligini, uni holatini o'rganish, ularning tana haroratini o'rganish, o'lchash bu maktablarda tashkil qilingan filtrlar orqali o'tkaziladi. Bolalarni albatta maktabga borishida niqobda borishi, qo'llarni doimiy ravishda sovunlab yuvib turish qoidalariga to'liq rioya qilishlari talab etiladi. Bolalarga tushlik berib yuborishda ota-onalar imkon qadar vitaminlarga boy bo'lgan sog'lom ovqatlarni berib yuborishlari maqsadga muvofiq bo'ladi va shu bilan birga o'quvchilarni ko'proq suyuqlik ichishlariga imkoniyat bo'lgani maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu kabi qoidalar bilan maktablarning direktorlari, ularda dars beradigan o'qituvchilar, tibbiyot xodimlari va boshqa turdagi ishchi xodimlar ham to'liq tanishib chiqishlari lozim va bu qoidalarga rioya qilishlari shart. Ota-onalar diqqatiga yana bu kasallikni tarqalishini oldini olish maqsadida farzandlari maktabdan kelgandan so'ng albatta birinchi bo'lib qo'llarni sovunlab yuvishga o'rgatish va uyga kirganlardan so'ng ustki kiyimlarini yechganlardan so'ng 3-4 marta burunlarini va tomoqlarini iliq suvda chayib turib, keyin oila a'zolari orasiga kirsalar, bu kasallikdan oila a'zolariga olib kirmasliklarini o'rgatgan bo'ladilar. Shu o'rinda biz yana ta'kidlab o'tishimiz kerakki, maktablarda va maktabgacha ta'lim muassasalarida o'qituvchilar, murabbiylar barchasi vaksina bilan qamrab olish jarayonida birinchilar qatorida emlanganlar va ko'pgina ustozlarimiz koronavirus COVID-19 kasallikdan bugungi kunda himoyalangan hisoblanadilar va bu kasallikdan o'zlarini himoya qilganlar. Tabiiyki, bu koronavirus infeksiyasi demak murabbiylar orasida tarqalishi imkoniyati cheklangan. Asosan ota-onalar e'tiboriga, farzandlariga karantin qoidalariga qat'iy rioya qilishlarini o'rgatib, murabbiylar nazoratida bo'lsalar, bu kasallik tarqalishini biz oldini olgan bo'lamiz.